Bismillahirrahmanirrahim. Demak, elektromagnitning 4C va moddalarda magnit maydoni 41-42 mavzudan o'tkazilgan imtihon materiallarini tahlil qilamiz. Nimalar grafiki berilgan? Tok kuchining vaqt bo'yicha o'zgarish. Tok o'zgaryaptimi, o'zgarmayaptimi? O'zgaryapti, ha? Grafikda o'sil bo'lgan tokning vaqtga bog'lanish grafikidan foydalanib 15-chi va 20-chi sekund vaqt oralig'idagi o'z induksion EUK'ning modulini toping, ya'ni qiymatini toping. Ha, induktor berilgan. Demak, ha? Ha, demak, o'z induksion EUK minus L delta I taqsim delta T. Delta I'miz nechi? Ha? Ha, milliamperda berilgan, to'g'rimi? Ha? Ya bizada qaysi oralig'ini so'rayapti, qarang. 15-chi sekunddan mana 20-chi sekundgacha oralig' so'rayapti. Shunda tokni o'zgarish qancha? 15-chi sekundda tok qancha edi? 20 milli edi. 20-chi sekundda qancha miqdor o'zgarishi? 20 milli amperga o'zgardi. Kamaydimi, ko'paydimi? Bizga o'zi buni qizig'i yo'q. Biz modul topamiz. To'g'rimi? Tokni topib oldik grafikdan. Va qancha sekundda o'zgardi shu? 5 sekundda. Nima uchun 5 sekundda quramiz? 15-dan 20-gacha. Ha, yashang, 5 sekund. L berilgan. Tamom mana. Amper yozib qo'yamizmi? Ha, uzr, uzr. Bu milli bu. Mana bu 20 milli amper, milli. Xo'sh, 4 bo'lmaydimi deyapti qizlar. Qarang, L'imiz nechi? 10 milli. Delta I'miz ham 20 milli. Ikkita milli nima bo'ladi? Mikro bo'ladimi? Mikroni olib qo'y, tegmanglar mikroga. Demak, bunda 20 bor, ko'paytirilgan. Ha, bu 20, bu 10. Nechi bo'ldi? 200 bo'lingan 5. Nechi bo'ldi? To'g'ri ekanmi? Ha, to'g'ri ekan. Xo'sh, kimlarda to'g'ri chiqdi birinchi savol? Kamchilik. Yarim kishi yecha olmadi. Qiyinmi? Ha? Nima 4 ni belgilaysiz? Ko'paytirib bilinglar, nima ko'paytirib bermayman sizga. Sonlar juda bir dahshatli qiyin emas, hisoblash. Ildiz chiqarish kerak emas-ku? To'g'rimi? Karim chiqdimi? Tushundingizmi? Konturda osil bo'luvchi induksion EUK 3 millivolt bo'lishi uchun konturni kesib o'tuvchi magnit oqimini o'zgarish tezligi qanday bo'lishi kerak? U ham shunga teng bo'lishi kerak? Konturni kesib o'tuvchi magnit oqimi 1 sekundda 10 V1 dan 2 V1gacha tepkis kamaydi. Delta F nechi? 8. Konturda osil bo'lgan induksion EUK nechi volt bo'ladi? Delta F taqsim delta T. Tushunami? Chiqdimi? Agar magnit maydon 1 sekund davomida tekis yo'qotilganda 10 tavramga ega bo'lgan g'altakda 10 volt EUK induksiyalansa, g'altakning har bir o'ramidan qanday magnit oqimi o'tib turgan? Yana hozirgi formula faqat endi N tavram bo'lguncha endi ko'paytiramiz, ha? Shu yerdan nimani topish kerak? Delta F ni topish kerak. To'g'rimi? A? Qaysi savolni? Biz 5 ga endi keldik-ku. 4 ni o'tdik hozir. 4. Shoshmang. Mana shu yerdaman, qochib ketganim yo'q, ha? 5-chi savol. Magnit maydonda joylashtirilgan g'altakning har bir o'ramidan o'tuvchi magnit oqimi 0.1 V1 ga teng. Magnit maydon 0.1 sekund davomida 0 gacha tekis kamayadi. Bunda g'altakda 20 volt EUK induksiyalanadi. G'altakda nechta o'ram bor? Ana Madina aytayapti, hozirgi formula. Avaz. To'g'rimi? Shu yerdan nimani topish kerak deyapti? N ni toping deyapti, tamam. To'g'rimi? Nurullayev xato qildizmi shunda? 4 ni kaliti qaysi edi hozir?
4'nin cevabı A. Xo'sh, siz nima belgilagansiz? Xo'sh, xato debdimi? Kim shunday qilibdi? A, kim tekshirdi? Unday qilmang, nima uchun unday qildingiz? Oltinchi savol, Nurullayev. Yuzasi 603 metr kvadrat bo'lgan qo'zg'almas kontur bir jinsli tepsi o'zgarayotgan magnit maydonda induksiya chiqlariga perpendikulyar turibdi. Agar bunda 0.9 volt induksion EUK hosil bo'lsa, magnit induksiyasining o'zgarish tezligini toping. Nimani topishimiz kerak? Delta B taqsim delta T ni topishimiz kerak. Avaz, delta F ni o'rniga nima qo'yamiz? Ha? B's, delta B's faqat, ha? Tam şeyden delta B taqsim, delta T'ni topamız. Qiymatini. Nima degani 30 Tesla taqsim sekund, Sidiq. Sidiq. Sidiq, bitta bizani guruhimizda. Sidiq, aytdim. Nima degani 30 Tesla taqsim sekund? Zufar nima degani? Nuriddinov nima degani? Ha. Ha, 1 sekundda induksiyasi 30 teslaga o'zgaradi. Oshadi, yo'q qolmaydi degan. O'zgarish tezligi degani shu. Tushunasizmi? Quyidagi rasmda to'g'ri o'tkazgich ichidan ikkita magnit qutblari orasida harakatlanmoqda. Qutblar berilmagan. Agar o'tkazgichda bizdan u tomonga qarab induksion tok hosil bo'lgan bo'lsa, magnit qutblarini aniqlang. Induksion tok Akbar Shoh qaysi qoida bilan topiladi? Chap qo'l qoidasimi? Induksion tok, ha? Induksion tok. O'ng qo'l qoidasi bilan topiladi, ha. Ochiq chap qo'limizni kaftiga, ha. Induksiya vektorining perpendikulyar tashkil etuvchi kirayotgan bo'lsa, qani induksiya vektori? Bilmaymiz. Aytmagan buni. O'shani topish kerak o'zi. Buni bilmaymiz, ketdi. 4 barmoq. Tok induksion tokning yo'nalishini ko'rsatadi. O'tkazish qayoqqa harakat qilsa? Bosh barmoq tarafga, ha? Endi qarang. Induksion tok deyapti. Ana agar o'tkazgichda bizdan u tomonga qarab induksion tok ketayotgan bo'lsa. Bizdan ketyapti, ha? Ana, mandan ketyaptimi? Mana bizdan ketyapti. Tezlikchi? Qaysi tomonga? Qog'ozga qaranglar, qog'ozga. O'ng tomonga. Xo'sh, B qayoqdan ekan? Xo'sh, B qaysi qutbdan keladi? Demak, qaysi javob ekan? İyi yaşayın. İndüksiyon tok, ha? Nima chap qo'l qilasiz? O'ng qo'l qilib ham xato qildingizmi? İyi yaşayın. Kimlar to'g'ri yechdi 7-chi masalan? Men savol berdim o'zi. Bitta savolga javob beringlar. Kim 7-chi masalani to'g'ri yechdi? Hech kim. İyi yaşayın. Nima deysiz Nuriddinov? Nurlar. Xo'sh, buni ham qilmaymi, uni ham qilmaymiz. Qaranglar, qoida, lens nima dedi? O'zlaringizdan biror nima ixtiro qilinglar demadi. To'g'rimi? Bizga aytdi. Induksion tokning yo'nalishini topish uchun dedi, o'ng qo'lingizni olasiz dedi. Chapdasiz, chap qo'lni olsin ham degani yo'q. O'ng qo'lingizni olasiz dedi, ha? Induksion tok tushunaydimi qoida? B kaftingizga kiradi dedi. 4 barmoq induksion tokni ko'rsatadi dedi. O'tkazgich qaysi tomonga harakat qiladi? Bosh barmoq tomonga 90 gradusga keldi. Nima uchun? Chunki amper kuch shu tomonga edi. Shu tomonga itaradi davom. Bo'ldi. Xo'sh, ana tezlik shu tomongami? Mana o'ng qo'limni oldim. Tezlik shu tomonga itarayapti uni. Ha? Endi induksion tok bizdanmi? Mana bizdan ketyapti. Bo'ldi. Nima kiradi qo'limga? Induksiya chiziqlari kiradi. Qayerdan keladi? N'dan keladi, S'ga ketadi. Demak, yuqorisi N, pastda S, tamam. Bu qoidani o'zgartirish kerak emas, biror narsa kiritib. Qoida-ku bu.
Teskari olishga haqqingiz yo'q. Aytibman. O'ng qo'l olasizlar, aytmadim. Xohlasangiz chap qo'l, xohlasangiz o'ng qo'l emas. O'ng qo'l olasizlar. Induksiya qo'limizga kiradi, chiqadi demarga. Kirsa, chiqsa bunaqa demadik. Falon payt kiradi, falon payt chiqadi. Kiradi. To'rt barmoq induksion tokni ko'rsatadi. Bosh barmoq o'tkazgichni yo'nalishi, tezlik yo'nalishi, kuch yo'nalishi. Tamam? Qiyinmi? Qarang, hamma xato qilyapti shuni. Sakkizinchi masala. Diametri 10 santimetr bo'lgan 500 ta o'ramli g'altak magnit maydonda turibdi. Magnit maydonning induksiyasi 0,1 sekund davomida 0'dan 4 teslagacha ko'payganda g'altakda induksion yukining o'rtacha qiymati qanday bo'ladi? Demak, delta F ni nima deymiz? BS deymiz, lekin N ta o'ram bo'lgani uchun N marta magnit oqimi kuchayadi, ha? Nechta o'ram bo'lsa shuncha kuchli bo'ladi. Nima yo'q bo'lsa-da S yo'q. Nima uchun pi kvadrat qildik? Ha, g'altak qanday shaklda? Aynan. Tamam, pi kvadrat taqsim 4 qilamiz. Chiqadi. Ana. Shundaymi? Kimlar yechdi? O'zi yechdi. Yechdingizlar? Taxmin emas. 9-chi masala. Yuzi 0,1 metr kvadrat bo'lgan yassi o'ram bir jinsli magnit maydonining induksiya chiziqlariga perpendikulyar joylashgan. Agar maydon induksiyasi 4.10 darajasi minus 4 sekundda 0,5 tesladan 0,1 teslagacha tekis kamaysa, delta B nechi? 0,4 tesla. O'ramda hosil bo'ladigan E yukaning absolyut qiymatini toping. Nimasini topamiz? Nima degani absolyut qiymati? Miqdori minus plus kerak emas. Qanchaga o'zgargani, yana hozirgi formulami? Yana delta F ni qo'yamiz. Yana delta BS qo'yamiz. BS emas, delta BS. Delta B degani nima? Nimaning o'zgarishi? Induksiyaning o'zgarishi. B chi? B induksiya. To'g'ri. Mayli. Chunki o'zgaryapti-ku. O'zgaryapti-a? Masalan, 0 edi. 4 voltga chiqdi. O'rtacha qiymat degan qanday o'zgarib kelganini bizga ahamiyati yo'q. Ya'ni chiziqli o'zgarib keldimi, nochiziqimi farqi yo'q. Yo, ikkiga bo'linmaydi. Ha, qanday o'zgardi? O'sha o'zgarish, tamam. Qanday tezlikda o'zgardini farqi yo'q bizga. Ya'ni chiziqli yo, chiziqli o'zgardimi, nochiziqli o'zgardimi, shunisini farqi yo'q deyapti, tamam. B chiziqli o'zgarmagan bo'lishi mumkin. Tushundingizmi? Ha, tamam o'shani o'zi. O 2ga bo'lish degan narsa yo'q. 10-chi masala. Qarshiligi 2000 ohm bo'lgan simli ramka magnit maydonda joylashgan. Ramka yuz orqali o'tuvchi magnit oqimi 6000dan 1 sekundda 6 V1 ga tekis o'zgardi. 6 V1 nima Xoliqov? 10 V1. Delta F. Bunda ramkadagi tok kuchi qanchaga teng? Demak, hozir E yukani yozdik, delta F taqsim delta T. Endi induksion yukani nima deymiz hozir? Epsilon taqsim R deymiz, tamam. 11-chi masala. Bir jinsli magnit maydonda 160000dan 1 metr kvadrat bo'lgan yassi o'ram maydon chiziqlariga tik holatda turibdi. Agar maydon induksiyasi 0,1 tesla taqsim sekund o'zgarmas tezlik bilan kamaysa, mana bu chiziqli. Karimov, tushunyapsizmi? Mana bu yerda. Chiziqli, ya'ni bir xil kamayib kelyapti. Ya'ni har sekundda 0,1 teslaga kamayapti. 1 sekundda 0,1 ga, 1 sekundda 0,3 ga bunaqa emas. Tushundingizmi? Chiziqli degan narsa mana shu. O'ramdagi tok kuchi necha mikroamper bo'ladi? O'ramni qarshiligi bor. Xuddi hozirgi ishimiz. Tamam. Yana endi topamiz. Faqat F ni delta B S deymiz, ha?
Xo'sh, agar 0.5 sekund vaqt ichida zanjirdagi tok 10 amperdan 5 ampergacha o'zgargan bo'lsa va bunda temir o'zakli g'altak ichidagi induksiyalangan EUK 50 volt bo'lsa, g'altakning o'z induksiya koeffitsientini toping. Nimani topish kerak? L. Ha, induksiya ichida minus L delta I taqsim delta T. Tamam, shu yerdan L'ni topa olamiz. G'altak o'rami bo'ylab oqayotgan tok kuchi 0.25 sekundda 5 amperga tekis o'zgaradi. 5 amper nima bu? 5 amper nima? Tok kuchining o'zgarishi delta I. Bunda 200 volt o'z induksiyaga yuzaga keladi. G'altakning turli tokini yana yana hozirgi formula ekan. Tushunarlimi? Agar 1 sekund ichida g'altakdagi tok kuchi 5 amperdan 10 ampergacha tekis o'zgarganda 60 volt o'z induksiyaga yuzaga kelsa, g'altakning induktivligi nima bo'ladi? Yana xuddi hozirgidek. Endi formula kam o'zi bu mavzumizda-da, nazariya ko'proq. Oson bo'libdi? Endi oson bo'lsin deymiz-da sizlarga. Oson bo'lganda ham mana 14 ta 13 ta chiqyapti-ku. Induktivligi 6 millegenri bo'lgan g'altakdagi tok kuchi tekis o'zgarganda unda 8 millivolt o'z induksiyaga yuzaga keladi. 3 sekund ichida tok kuchi qancha miqdorga o'zgaradi? Nimani topamiz endi? Tok kuchi qancha miqdorga o'zgaradi? Delta I'ni topamiz. Delta I. I bilan delta I'ni farqi bormi? 16-chi masala. Induktivligi 0.2 millegenri bo'lgan g'altakdagi tok kuchi reostat yordamida 100 amper taqsim sekund tezlik bilan tekis oshiriladi. Xoliqov, 100 amper taqsim sekund nima? Xoliqov, 100 amper taqsim sekund nima? Xoliqov dedim. Delta I taqsim delta T. G'altakda hosil bo'ladigan o'z induksiya yukining absolyut qiymatini qaysi formuladan topamiz? Xoliqov. Azizxo'ja hoca qaysi? Minus L delta I taqsim delta T. Nechi marta ishlatdik formulani? 17-chi masala. Induktivligi 6 milligenri bo'lgan g'altakdagi tok 40 amperga tekis orttirilganda 8 volt o'z induksiya yukining yuzaga keldi. Tokni orttirish necha millisekund davom etgan? Yana hozirgi formadan delta T'ni topamiz. Kontur bo'ylab oqayotgan 10 amper tok vositasida hosil bo'lib, uning sirti orqali o'tuvchi magnit oqimi 0.9 milliveberga teng. Tok kuchi 1 millisekundda 5 ampergacha tekis kamayganda kontrda hosil bo'luvchi o'z induksiya yukini topishimiz kerak. Ha? Yana shu formula, faqat L ni F taqsim I 1 dedik. Nima uchun F taqsim I 2 demadik, Nodir? Nurullay, nima uchun F taqsim I 1 dedik? Nuriddin, nima uchun? Chunki 10 amper tok o'tganda 0.9 milliveber hosil bo'ldi. To'g'rimi? O'shani olamiz-da, o'sha qaysi, shuni kim hosil qildi? 10 amper hosil qildimi? Yoki 5 amper hosil qildimi? 10 amper, shu uchun shuni olamiz. Bir o'tkazgich bo'ylab 1.5 amper tok oqadi. Bu tokning magnit maydoni 6 milliveberga teng bo'lgan kontur sirti orqali o'tuvchi oqim hosil qiladi. O'tkazish induktivligi, demak nima bo'ladi? F barobar L I dan topamiz. 20-chi masala. Induktivligi 0.1 milligenri, yuzasi 20 santimetr kvadrat bo'lgan berk o'ram, induksiyasi 2 milli tesli bo'lgan bir jinsli magnit maydonda induksiya chiziqlariga perpendikular holda joylashtiriladi. So'ngra o'ram o'ta o'tkazuvchanlik holatigacha sovutiladi. Nima bo'ladi o'ta o'tkazuvchanlik holatigacha sovutsak? Qarshiligi 0 bo'ladi. Ha, va maydon o'chirib qo'yiladi. Shundan so'ng kontrdagi tok kuchi nima bo'ladi?
Demak, nima hosil bo'ldi? Magnit oqimi hosil bo'ldi. LE qayerdan? BS'dan, doğru mu? BS, yani S150 konturda induksiya bo'lgani hosil bo'lgani uchun. Tamam, shu yerdan E'ni topib olamiz. Chiqdimi shunaqa? 21-chi savol. G'alta orqali 5 amper tok o'tkazilganda unda induksiyasi 3 tesla bo'lgan magnit maydon paydo bo'ladi. Agar g'altakning ko'ndalang kesim yuzasi 100 cm kvadrat, o'ramlar soni esa 2,5 mingta bo'lsa, g'altakning induktivligini aniqlang. Qaysi? Yana xuddi hozirgi formula, faqat endi farqi nima? N ta o'ram bo'lgani uchun magnit oqimi N marta oshadi. Tamam, shu yerdan yana topamiz. 22-chi masala. Temir o'zagining kesimi 20 cm kvadrat bo'lgan g'altakning induktivligi 600 dan 2 Henry. G'altakda 1000 ta uran bor. O'zakdagi magnit maydon induksiyasi 5 milli tesla bo'lishi uchun tok kuchi necha amper bo'lishi lozim? Bu ham hozirki. Endi shu yerdan tok kuchini topamiz, ha? 23-chi masala. Metal jism ichidagi magnit maydon induksiyasi 5 tesla. Tashqi magnitovchi maydon induksiyasi esa 2,5 tesla. Metalni magnit sindiruvchali necha bo'ladi? Necha ekan bu? 2. Nima degani 2 degani? O'sha uzakni kiritsak, magnit maydon necha marta kuchaytiradi? 2 marta kuchaytiradi. Tamam. 24-chi masala. Samolyot 900 km soat necha metr sekund? 250 metr sekund tezlik bilan gorizontal uchmoqda. Agar yerning magnit maydon induksiyasining vertikal tashkil etuvchisi 50 mikrotesla. Samolyot qanotlarining uchlari orasidagi masofa 12 metr bo'lsa, qanotlar uchlari orasida yuzaga keladigan potensiallar ayirmasi nimaga teng bo'ladi? Ya'ni magnit maydonda harakatlanayotgan o'tkazgichda hosil bo'ladigan induksion EUK'ga teng bo'ladi potensiallar farqi. To'g'rimi? 25-chi savol. 2 metr uzunlikdagi o'tkazgich induksiyasini 12 tesla bo'lgan bir jinsli magnit maydonda maydon chiziqlariga perpendikular ravishda 10 metr taqsim sekund tezlik bilan harakatlanmoqda. Tezlik vektori o'tkazgichga perpendikular va induksiya chiziqlari bilan 30 gradus burchak hosil qiladi. O'tkazgichga induksiyalanadigan EUK'ni toping. Bu ham shu, ha? 1 metr uzunlikdagi o'tkazgich bir jinsli magnit maydonning induksiya chiziqlariga perpendikular ravishda 5 metr taqsim sekund tezlik bilan harakatlanadi. Agar o'tkazgich uchlariga 600 dan 2 volt potensiallar farqi yuzaga kelsa, uchlarida magnit maydon induksiyasi miqdori yana shu VBL sinus alfadan topiladi. Ha? Bu ham shunga o'xshash, ha? Samolyot qanotlari uchlaridagi uchlari orasidagi masofa 20 metr bo'lsa, uning 9 km soat tezlik bilan harakatlanganda hosil bo'lishi mumkin bo'lgan maksimal EUK qanchaga teng? Yerning magnit maydonining gorizontal tashkil etuvchisi 0,3 millitesla, vertikal tashkil etuvchisi 0,4 millitesla. Nima qilamiz endi? Ha, endi natijalovchisini topib olamiz, ha? Xo'sh, 28-chi masala. Tebranishlar konturidagi elektr maydonining maksimal energiyasi 80 mJ. Tebranish kontur haqida gaplashmadik sizlar bilan. Hali keyingi darslarimizda ko'ramiz xudo xolasa. Ya'ni bu yerda elektr maydon SRZda bo'lsa, mana g'altakni elektr tokiga ulasak, o'zgaruvchan tokda unda magnit maydon paydo bo'ladi, ha? Kim buni zaryadlayapti? Energiya beryapti? Elektr maydon, ha? Elektr maydonning maksimal energiyasi qancha bo'lsa, magnit maydonniki ham shuncha bo'ladi. Hali tebranish konturini ko'rganimizda tushunasizlar. G'altakdagi tok kuchining amplitudasi qiymati 5 amper bo'lsa, induktivlik qanday? Demak, bu yerda magnit maydon energiyasi 50 kvadrat taqsim 2 bo'ladi. Shu yerdan L topib olamiz. 29-chi masala. G'altakda 2 amper tok o'tganda, unda 20 Weber magnit oqimi yuzaga keladi. G'altakning magnit maydon energiyasini toping. Ha, Fe taqsim 2 ni chiqarib oluvdik. O'sha 50 kvadrat taqsim 2 da F ni o'zi LE ga teng, shundan foydalansak bo'ladi, ha? Va oxirgi masala. EUK'si 0,8 volt, ichki qarshiligi 0,1 ohm bo'lgan kuchlanish manbai bor. Qancha tok beradi bu? E teng
Epsilon taksim? R mi? Ya katta R plus küçük R mi? Ne var için? İçki karşılığı var. Hoş, taş karşılığı için? Ne olur mu? Hoş, okuyman, devamını. Hadi şunu olasılar. Demek, bana şu küçülenmiş manbayı da, induktivliği 20 milligeneri bulgen kaltak ve rezistör paralel olengen. Taş karşılık borkunu mu? Çünkü bize, bana bir yerde, taş karşılığını olmadık hani bir yerde. Bana iyini kısa bulagen de. Kim aytadı? Kim doğru yeşti bunu? Hoş. Yeştizle formülüne koyup derste hiç geldik. Hoş. Numa çün karşılık bor, taş karşılık. Lekin bu yerde bize olmadık. Karim, numa çün olmadık. Yok, uzunması da, uzunmalıyan payıttayım olmayanımızda. Karayla. Ana bu galtakta karşılık nol deyip karaladı. Şunu yapsınlar mı? Yani karayla, bunu bana bunda çiziş mümkün. Ben şunlar arsada uyuyam. Tork öter mi karşılıkta? Yok da. Bir ısın korkun. Aylanıp gele veren. Yok. Bana bir yerde ipsilon mı diye bozuladı? İ. Ipsilon taksın. R diye bozuladı. Tamam. Çünkü manosunu. Bana bula paralel kılıp koyulgan. Sın bula. Sın bulma gendi. Bana bir yerde bular idi. Katta yer. Şimdi karayla. Bir yerde nama bulardı demek. Paralel kılıp koyulgan da hazır. Hamma enerji kayırge keladı? Galtakke keladı. Ha? Yani elektr maydon energiyası magnet maydon energiyasiga aylanadi. Ya'ni L kvadratga taqsim 2 ga aylanadi. Endi deyapti, biz uzib qo'ysak, mana bu yerni, ha? Qayerda yozilgandi? Ana, agar manba tashqi zanjirdan uzib qo'yilsa, manbani olib tashlasak endi R bilan L nima bo'lib qoladi? Parallelmi? Endi bu yerda magnet maydon hosil bo'lgandan keyin, magnet maydon tortni paydo qiladimi? Demek tok oka boşlaydı rezistörden. Rezistörden tok oksa ne maceraladı? Kaysi istiglik? Joule lens istigliği. Kança maceraladı? Şu galtakın energiyası kança bulsa uşa hamas ketedi de. Biraz vaktan kin kesiz tok komaydı da galtakta. Hayoka ketti? İstiglik aylandı. Uşa uçuna mind mind energiyasını bana kuten 50 kvadrat taksım iki yazdı. İni uzunu bana epsilon taksım erden alıp gelip koyamız. Ana. Tushundingiz lan ma'nosini qanday bo'lganini? Ha? Kimlar tushundi? Savol bormi? Nech bo'ladi hammasini? Lekin kam yechdingizlar. Ana yaxshi yechganlar ham bor. 29 ta edimi? Yana 29 ta yechganlar bor. Lekin 29 ta yechganlar ham oddiygina savolga xato qilgan, og'zaki.